Hey, yig'laylik, yig'laylik deb chaqirsam kelmaysanlar. Ha, обязательно nimadir yomonlik bo'lishi kerakmi yig'ilish uchun? Bo'larkan-u kelsa. Ha, Zohid? Kelsan-u. Har doim ishdaman, ishdaman deysan. Kelsa bo'larkanmi? Bo'larkan. Ha, Shahriyor. 100 ta bahonang tayyor yig'ilamiz desam. Bo'larkanmi bahona qilmasdan kelsa? Bo'lar ekan, o'rtoq. Endi Odil, mayli. O'rtoq, ayib bizada. Har doim seni tema qilib choyxonada ustingdan kulamiz. Kechir bizani. Круг ga qayt. Qayta qo'y endi. Bo'ldi endi, keldinglar, keldinglar. Bozorliklarni hammasini qilib qo'yganman. Yo'q, e. Bugun mani nomimdan Gref. O, Qani, dasturxonga marhamat. Как раз chanqab ketgandim. Ma Mojito ichaman, o'rtoq. Bilaman, sizda ham bahonachi do'stlar ko'p. Bitta shu yo'l bilan chaqirib ko'ringlarchi. Kelishadi.